Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari va YouTube kanalimiz obunachilari. Mana bugun xudo xolasa sizlar bilan SSSni, demak 9-chi darsini boshlaymiz. Bugun o'rganadigan komponentlarimiz haqida to'xtaladigan bo'lsak, bugun navigation bar, drop down va image gallery komponentlarini o'rganib chiqamiz. Xo'p, dastlab biz o'zimiz uchun mana 9-chi dars uchun demak index.html fayli va main.css fayllarini yarata oldik. Sizlar o'zlaringiz yarata olinglar va uni mana live serverda ochib oldik. Xo'p. Demak, boshladik. Birinchi komponentimiz bu navigation bar. Navigation bar nima? Bizda mana ko'rgansiz menyular bular. Mana misol tariqasida ko'radigan bo'lsak, xo'p, yuqoridan, ya'ni veb-saytning yuqorida turadigan menyular mana. Masalan, WS Resource'ning ham veb-saytida mana shu holati bor. Xo'p. Va shunga o'xshash vertikal holatda bo'lishi mumkin, gorizontal holatda bo'lishi mumkin. Birinchi o'rinda, demak, navigation barni bizda linklari listlar orqali foydalaniladi mana. Hozir buni amaliyotda sinab ko'ramiz. Va unga stil beriladi, rangiga qarab, yoki hover beriladi, ya'ni boshqa xususiyatlar ham beriladi. Mana vertical navigation bar mana. Mana bu holatda bo'ladi. Birinchi o'rinda keling, vertical navigation barni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Xo'p. Demak, birinchi o'rinda biz UL tagini ocha olamiz va unda listdan bizga nechta kerak? Listdan hozir 4 ta qilamiz, ichida A joylashtirib bersin. Xo'p, mana. Demak, joylashdi. Buni linkiga biz nima beramiz? Birinchisi home beradigan bo'lsak, mana bitta ham home deb qo'yamiz. Ikkinchisi, mana bittadan ko'ra olaylik. Home news. Demak, news deb kessak va mana bitta ham news deb olishimiz kerak. Keyingisi contact va about ekan. Contact. Mana oxirgisi esa about. Demak, mana buni linkini kontakt berib qo'yaman. Xohlasangiz, sizlar bironta veb saytni yo'naltirib, yo'naltirilgan holatdagini qo'ysangiz ham bo'ladi. Uning farqi yo'q. Hozir buni misol tariqasida ko'ramiz faqat. Xolos. Demak, birinchi o'rinda men aktiv bo'lish uchun endi buni saqlayman. Browserimizga o'tsak, mana demak, birinchi o'rinda mana shu chiqdi. Buni qarang, newsda chiqarganimizda biz mana bunga class berishimiz kerak. Birinchisi aktiv holat bo'lishi kerak mana. Mana bu holat. Mana misol tariqasi. Xo'p, ko'rdingizlar? Ya'ni bosganida foydalanuvchi bosganida yashil holatda bo'lishi kerak. Shuning uchun birinchisiga men class beraman, buni aktiv deb qo'yaman. Deyman, bo'ldi. Saqlasam hech nima o'zgarmaydi hali. Chunki asosiy main CSS-ga o'tib foydalanishimiz kerak. Xo'p, dastlab nima qilamiz? Dastlab biz birinchi o'rinda keling, birinchi UL-ga stil beramiz. UL, ya'ni bu UL qaysi? Mana bu navigation barni, ya'ni vertikal holatini dastlabkisi, ya'ni listni ichidagilari bular umumiysi UL hisoblanadi. Bunga birinchi list style type'ini olib tashlaymiz, nan qilib qo'yamiz. Sizlar bilan buni ko'rgandik. List style nan qilib qo'ysak, endi bunga marginini 0 qilamiz. Margin 0. Padding ham 0 qilamiz. Demak, va endi bunga kenglik beramiz. Width kenglik berishimiz kerak. Masalan, qancha beradigan bo'lsak, keling 200 piksel qilib qo'yamiz. Keyin va background color ni ham berib qo'yamiz. Ya'ni dastlab holati background color. Yozcha F1 qilib qo'ysak, mana. Xo'p. Demak, browserimizga kelsak, mana bu holat ko'rsizlar. Dastlab bu holatda edi. Endi margin bilan padding ni qo'yib qo'ydik. Browserimizni chap tarafiga o'rnatilib oldi. Endi UL ga berdik biz. Endi linkni A linkiga beramiz. Ya'ni yozuvlarni o'zgartiramiz, display ko'rinishini o'zgartiramiz va unga padding holatlarini berib ko'ramiz. Xo'p, UL li
ichidagi A xususiyatlari barcha A ga tegishli bo'ladi bular. Rangi color. Demak, color qanaqa rang beramiz? Hop, bunda 00 bergan ekan, keling biz ham 00 berib qo'yaylik. Shunga o'xshashini tuzamiz, birinchi. Next display. Blok qilib qo'yamiz, chunki hamma joyni egallash kerak. Saqlasak, birinchi keling ko'ra olaylik, mana ko'rsizlar. Demak, rangini o'zgartirdik va orqa fondi o'zgargan. Endi text decoration deymiz-da, linkini olib tashlaymiz past chizig'ini. Text decoration naq qo'yamiz. Buni ham oldik. Mana. Mana shu holatga keldik. Endi ichiga biz padding bilan padding beramiz, ya'ni uni ichki xususiyatini. Padding nech beramiz? Keling, aytaylik 20 pikselga 30 piksel bo'lsin. Saqlasak, mana. Mana bu holatga keladi, ko'rsam. Bir-biri bilan ancha joyda ajratildi. Endi mana bu misolimizda lekin sal kichikroq berilgan ekan, 8 16 berilgan ekan. Hozir buni juda ham katta bo'lib ketdi. Keling, biz ham 8 16 qilib qo'yaylik. Shunga o'xshashini chizamiz. Endi mana sal kichikroq bo'ldi, ko'rsam. Hop, endi liga berdik biz. Lini aktivga beramiz. Mana aktiv birinchisi home-ku. Shunga aktiv degan klass olgandik biz va undagi ma'lumotlarni kiritamiz. Birinchisi, demak, li. Demak, uning ichida aktiv bor. Aktiv klassi bor edi. Hop. Ani ichida biz klass bergandik, aktiv degan. Hop. Demak, biz klassni mana ko'rsizda A ga bergandik, shuning uchun lin ichidagi A aktivga qiymat beramiz. Hop, dastlab buni rangni o'zgartiramiz. Color keling, buni oq qilib qo'yamiz. Va orqa rangini esa background color background colorga qanaqa rang bergan ekan. Keling, mana shu rangni ham copy paste qila olaman. Manimcha yashil, yashil rang bo'lgan. Shunga o'xshashroq. Mana ko'rsam, dastlab birinchi holatini saqladik. Endi biz bunga havram bersak bo'ladi. Ya'ni mana, mana buni ifodalaydi. Birinchisini ushlab turadi-da, qolganlarga havr beradi. Mana, qancha olib borganimizda rang o'zgaradi va yozuvlar ham o'zgaryapti, ko'rsam. Shuni keling sinab ko'ramiz. Birinchi, mana li ichidagiga havr beramiz. Bu endi barcha havrni olib ketadi. Uni rangi qanaqa bo'lsin? Rangi bizda hozir mana birinchisi bu rangi qoraroq edi. Endi bunga oq berib qo'yamiz. White deb qo'yamiz. Hop. Va background color rangi ham o'zgarsin. Keling, mana bu 5-5 qilib qo'ysak, sal kulrangroq bo'ladi. Endi qarang, mana. Ko'rsam, endi e'tibor berganmisiz, bizda birinchisi o'zgarmas kerak edi mana. Lekin birinchisi ham o'zgarib ketyapti, chunki bizning li'ni hammasiga berib beryapmiz qiymat. Tushunali? Hammasiga berganim uchun shuning uchun qabul qilyapti. Endi buni yo'qotish uchun qaranglar, nima qilamiz? Hop. Buni yo'qotish uchun hour degan joyimizga 2 nuqta qo'yamiz, ya'ni PCD element qilamiz, not qilamiz, class ichiga klassimiz yozib qo'yamiz. Ya'ni aktiv klass bergandik-ku birinchisiga. Ya'ni aytmoqchiman, bunda nima bo'ladi? Hourni, li'ni ichidagi a elementlar hammasiga ber, faqatgina aktiv klassidagiga bu qiymat olmasin degan maqsadda ishlatiladi. Saqlaymiz. Mana. Ko'rsam? Birinchisiga endi bermadi. Ya'ni hour qilganimizda o'zgarmadi. Agar notni olib tashlasak, mana, mana shu olib tashlaymiz. Olib tashlaymiz-da saqlasak, mana. U ham o'zgarib ketyapti, ko'rsam? Endi buni qaytarsak va saqlasak, mana. Mana holat bo'ladi. Birinchi o'zgarmaydi. Demak, sizlar bilan vertical navigation barni ber, o'rgandik. Demak, nima qilarkanmiz? Bir takrorlaymiz. Hop, navigation vertical navigation barni yasashimiz uchun dastlab UL, ya'ni bizda mana shu ya'ni ro'yxat qilib olamiz, list ichiga uni al linklar orqali beramiz. Birinchisiga aktiv qilib qo'ysak, endi farqi yo'q, aktiv berasizlar, buni farqi yo'q. Endi foydalanuvchi bilish kerakda, mana bosganda o'zgarish kerak rangni, shuning uchun. Hop, mana demak, UL ga biz qiymat berar ekanmiz, list style, type, margin paddinglarni va uni kengligini, orqa rangini ham berib qo'yar ekanmiz.
Va mana unga xabar berib, aktiv qismiga boshqacha qiymat berib, heading berib, o'zgartirsak bo'lar ekan. Demak, buni ko'rdik. Xo'p. Endi mana bu. Endi biz tagiga chiziqli borligini ham ko'ramiz, keling. Wheel'ni biz ajratsak ham bo'ladi. Mana chiroyli holat. Qarang, bunisi sal ko'rinmaydigan holat ham bo'lyapti. Buni oldini olish uchun nima qilsa bo'ladi? Oldini olish uchun mana wheel'ga hammasiga biz chiziq berib qo'ysak bo'lardi, border berib qo'ysak bo'ladi. Mana. Hozir bunda mana border mana bir rangni beryapmiz. Mana buni copy qila olaman. Wheel'ga o'tamanda, mana shu qo'yaman. Saqlasa qanaqa holat bo'ladi? Mana. Ko'rsam, dastlab umuman wheel'ni oldi, endi listlarga ham berishim kerak. Mana listlarga ham qiymat berishim kerak. Xo'p, har biriga endi listga ham beraman. Mana list item bor. Mana shu list itemga ham tushib qo'ysam. Mana, ko'rsam, sal qaroqroq bo'lib qoldi. Menimcha 1 piksel. Ya hozir biz A ga beryapmiz. Lini o'ziga beramiz, keling. Xo'p. Lini o'ziga bera olishimiz kerak. Buni olamizda, buni o'chirib tashlaymiz. Yuqoridan, demak, li deb ocha olamiz. Va mana bu yerda border radius beramiz. Keling, uni tekstni ham o'rtaga qo'yib qo'yaylik. Text align center qilib qo'yamiz. Saqlasak. Mana. Ko'rdinglar? Mana shu holat bo'ldi. Endi menga qarang, yana shunaqa holatlarni ham o'zgartirsangiz bo'laveradi. Pastkisida o'zgarmasligi kerak. Ya'ni mana past bosganimga bordim, bordim, ya'ni pastga bottomi 0 bo'lib qolish kerak. Ya'ni yo'q bo'lib qolish kerak oxirgisi aboutda. Chunki bilinmasligi kerak-da, tushunarli. Shunda juda ham chiroyliroq holat bo'ladi. Unda nima qilasiz? Unda mana, demak, listda last child deb pseudo element beramiz. Unda border bottom deymiz. Mana. Hop, naq qo'yamiz bo'ldi. Saqlasak, endi qanaqa holat bo'ladi? Pastga qaranglar mana. Nam bo'lib turibdi. U to'g'ri, azgincha chizig'i bor, u wheel'niki. Mana wheel'niki. Tushunali? Mana bilmaydi. Mana shunday qilib, demak, yasasak bo'lar ekan. Bu navigation barlarni vertikal holatlari. Yoki mana pull, ya'ni to'liq balandlikni egallab tursa ham bo'ladi va u o'rnatilgan holatda bo'lsa ham bo'ladi. Hozir mana qarang, tushirayapman-ku ma'lumotlarni. Lekin menda mana bu veb-saytimda bu elementlar turibdi. Ya'ni bular nima hisoblanadi? Bular bizda shu xo'p, navigation barlar hisoblanadi. Mana shu holatni ham uchratsak bo'lar ekanmiz, bemalol bajarsak bo'ladi mana. Xo'p, keling shuni ham bajarib ko'raylik. Navigation barni chuqurroq o'rganishlaringiz kerak bo'ladi, chunki juda ham ko'p ishlatiladigan holatlari bor. Xo'p, mana buni ko'ramiz. Demak, biz nima qilamiz? Birinchi o'rinda fixit qila olishimiz kerak, ya'ni unda qanday holat o'zini o'zgartirib ketaveramiz. Shuni o'zini o'zgartiramiz. Xo'p. Demak, dastlab bodyga margin 0 bera olamiz va wheel'ga o'zgartirib kengligini beramiz keyin wheel'ni, orqa fondini va balandligini berib qo'yamiz. Demak, bu bo'ldi. Bundan endi pastkilarni o'zgartirmaymiz, bular turursin. Text creation ranglari. Ha, wheel'ga beraman, qarang. Dastlab men bodyga berib qo'yaman. Hammasiga oladi endi bu, barcha elementini oladi. Bodyga berib qo'ysam, bodyga margin 0 berib qo'yaman. Margin 0 beramanda, endi uni margin paddinglarini o'zgartiraman. List style type bo'ldi. Kengligini endi kengligini biz 50% qilamizmi? Qancha qilamiz? Keling 25% qilaylik, chunki sidebarlar ham sig'ish kerak. Orqa fondi bo'ldi. Endi height'ini beraman, ya'ni uni balandligi. Balandligi 100% deyman. 100% deymanda overflow beraman. Overflow nima? Overflow auto qilib qo'yaman. Bilasiz, demak, scroll barni ifodalash uchun xizmat qiladi. Mana. Ko'rasizmi? Pastki chizig'i bo'lmadi. Mana bu borderlar olib tashlayman. Bular bizga kerak emas. Background color bor, overflow bor. Demak, balandligi 100 bo'lish kerak. Position fixitdan qo'yishimiz kerak buni. Shu yerga position fixit deyman.
pozisyonda fiksi qilib qo'yamiz buni. Ya'ni o'rnatilgan holatda bo'lishi kerak. Saqlasak, mana holatga kelamiz, ko'rsam, o'rnatilgan bo'ladi. 100% berganimiz uchun bu o'rnatilgan holat bo'ladi. Endi mana borderni olib tashlayman, li uchun borderni olib tashlayman. Bo'ldi. Saqlasam, mana shu holatga kelamiz. Endi bularni yonidan biz index.html'imizga o'tib, mana shu tekstni olib olamiz, keling. Demak, to'liq mana shuni olaman. Kopya qilamanda. Mana pastga qo'yib qo'yaman. Mana. Bu nima? Demak, bu ichidagi ma'lumotlarda kattaroq bo'lish uchun. Va div, o'sha div birinchi elementimiz ichiga margin left 25%, ya'ni 25% ajratib beradi, mana. Biz 25% qo'ygandik-ku buni. Buni bu tomondan surib beradi ozgina. Tushunali? Yoki bo'lmasa buni divni o'zini ham o'zgartirsak bo'laveradi, uni farqi yo'q. Hop, hozir shuni keling o'zini o'zgartiramiz. Buni o'chiramiz-da bitta class beramiz bunga. Demak, class qanaqa class? Demak, content deb qo'ysak, content saqlasak, qani dastlab ko'ra olamiz qanday holat. Mana, ko'rsam orqasiga qolib ketyapti ma'lumotlarimiz, yozuvlarimiz. Endi buni o'zgartiramiz mana pastdan, demak, content deymanda, content classga beraman. Hop, content klassimizga hop margin left va paddinglarni berib qo'yaman mana. Paddingi va balandligini ham beraman mana. Saqlasam, mana shu holatga tush keldinglar. Ko'rsizlar? Hop, biz ham ko'proq qilib qo'ydik, chunki mana bu sayt overflow hosil bo'lish uchunda, tushunali? Scroll bor. Demak, buni saqladik. Bu bo'ldi, endi bu mana hovurlarni o'zgartirsangiz ham bo'ladi. Hovurlar ham mana bizda bor, tayyor bor. Topda yozganmiz mana. Tushunali? Demak, mana shunaqa sayt navigation barlarini yasasak bo'lar ekan. Xo'p, bu bo'ldi. Keyingisi endi bularni horizontal barlarni ko'ramiz endi siz bilan. Horizontal mana menga o'xshash navigation barlarni ko'ramiz. Xo'p, bularni qanday yasaymiz? Xo'p, endi bizda displeyni o'zgartiramiz bunda. Faqatgina displey o'zgaradi, xolos. Boshqa narsasi o'zgartirmaymiz. Xo'p, endi shuni biz o'zini, mana shuni o'zini tekstni olib tashlaymiz-da, navigation barni o'zini qoldiramiz. Endi bularni sizlar bilan ko'rdik, buni kamini ko'p qo'yaman. Hali kodini kanalga tashlab qo'yaman, ko'rib olasizlar. Ko'rib olasizlar. Demak, mana buni fixed bizga kerak bo'lmaydi. Va uzunlik va kengliklar ham kerak bo'lmaydi. Saqlasam qanaqanday holat. Ha, mana holat ekan. Style type margin heading 0. Demak, bizga nimagadir keng bo'la oldi. Display block qilib qo'ydik. Content mes. Bu ham shart emas. Xo'p, demak, bizda qanday holat bo'lishi kerak? Endi shuni o'zgartiramiz. Ya'ni mana display ko'rinishiga keltira olamiz. Buning uchun nima qilamiz? ULga biz display dastlab overflow deb qo'yamiz. Hayden, ya'ni overflow bo'lmasin degan maqsadda. Keling, mana shuni biz sinab ko'ramiz. Demak, pastdan yozamiz. Overflow hayden. Overflow berib qo'yinglar, ko'pchilik bermaydi. Berib qo'ygan ma'qul. Mana navigation bar hosil bo'lmayapti. Demak. Endi biz nima? Endi liga beramiz, qarang. Floating elementlarni sizlar bilan oldingi darsda ko'rgandik. Qisqacha ko'rib ketgandik. Xohlasak display ishlatsak ham bo'ladi. Xohlasak o'sha floating elementlarni ishlatsak bo'ladi. Biz mana liga float left qo'yamiz. Left. Ya'ni chap holatda joylashtirib beraman. Mana. Ko'rsam, mana shu holatga joylashib qolar. O'zi ko'p ishlatilmaydi flowdan. Ko'proq biz flexboxlar bilan, gridlar bilan ishlaganimizni o'shanda ko'rib ketasizlar. Hop, bu bo'ldi. Demak, mana endi bu sal qoraroq bizanki, o'shani o'zini elementini o'zgartirdik. Endi demak, tushunarli bo'ldi. Hamma narsasi bu yerda bor. Endi last child mana aktivlarga ham berib qo'yganmiz. Hammasi bo'ldi.
Demak, bu ham tushunarli bo'ldi sizlarga. Display inline block holati. Mana bunday qilib ruhul animatsiyalar bersangiz bo'ladi chiroyli holat. Overlay bersangiz bo'ladi. Mana bu yerda border right'larni ham o'zgartirsangiz bo'ladi. About qismini bu tomonga o'tkazsangiz ham bo'ladi. Oxirgi qismini qanday o'tkazasiz qarang. Mana list list child bordi-ku. O'sha list child'ni last ya'ni birinchi oxirgisini last child'ni bu tomonga surib qo'ysangiz ham bo'laveradi, farqi yo'q. Mana shu holatda yana uchrasiz deb bo'ladi menga. Keyin mana bunga o'xshagan navigation barlar bor. Bular to'liq yuqoridan holatlarda position fixed qilib qo'ysangiz, pastga text berasizlar. Mayli, shuni ham ko'rib ketaylik, vaqtimiz menimcha yetadigan umiddaman. Endi mana buni comment deb qo'yaman. Buni comment deb qo'yamanda, chunki bu bizga kerak bo'ladi. Yo'q, buni boshqa tekst qo'yaylik, keling. Buni o'zini mana bu yerdagi tekstlarni olib qo'yamiz. Tekstni top qilib qo'yamiz, hozir qaranglar. Mana shu ichidagi tekst ko'proq ekan, shu tekstni ola olaman. Saqlayman. Saqlasam, mana bu yerga copy paste qila olaman. Qani bu yerga o'tib ko'rsam, mana bu holat bo'lyapti hozir bizda. Xo'p, chunki mana bu yerda birdan stil ham berib ketganmiz-da, mana orqa fon va boshqalar. Olasiz deb stillarni o'tishamiz. Margin top 30 piksel, bular ham ja shart emas, stillar ham kerak emas bizda. Biz shuni o'zini ko'rishimiz kerak mana. Muhimi tushyapti, lekin bizga tushganida qarang mana. Mana buni scrollda tushiramiz-ku. U yuqoridagi ham tushib ketyapti menyu ham. Bizga menyu tushmas kerak. Saytlarda ko'rgansiz, menyu tushmaydi. Uning uchun nima qilamiz, qaranglar. Uning uchun biz position fixed va top 0 qilib qo'yamiz. Mana qaranglar. UL ga o'tamiz-da, mana UL stil ga o'tib, dasa vitsni berib qo'yamiz, keling. Vitsni 100% deymiz. Xo'p. Position fixed. Position fixed qilib qo'yamiz va top 0 qilib qo'yamiz. Ya'ni yuqoridan 0 ajratgan degan maqsadda mana. Mana endi ko'rsam tushirganimizda u yuqoridagi turibdi. Mana hozir tekstini sal nima deydi, teparoq qolib ketyapti. U uni oldini olsangiz ham bo'ladi. Mana bu divga, ochgan divimizga stil berib qo'yinglar. Uni farqi yo'q, shuni o'ziga style. Olsangiz bitta class berib, CSS ishlatsangiz ham bo'ladi. Margin top qo'yaman. Margin top 30 piksel ajratamiz. Yuqorida 30 piksel ajratamiz mana. Hop, endi sal to'g'ri holatga keldim. Ko'rsam. Xo'p, mana shunday holat. 30 piksel bo'lmasa ham, masalan 100 piksel qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Uni farqi yo'q. Mana ancha ajratib yuboradi. Tushunali? Ya'ni bu veb saytimiz o'zi deyarli mana header qismi deyarli bo'lib qoldi. Mana shuni bemalol o'zingiz amaliyotda ham tushsangiz ham bo'ladi. Xo'p. Demak, darsimiz yozib olinyapti. Xohlasangiz o'ng tarafga, xohlasangiz pastga nima deydi? Position fixed qilib qo'ysangiz ham bo'ladi mana. Fixed topda yuqoridan fixed qilib qo'ysangizlar, uni top 0 qilib qo'yasizlar, kengligini 100 olasizlar. A pastdagini bottom 0 qilib qo'yasizlar. Tushunali? Demak, bularni ham ko'rdik. Stickilari bor. Men kelganda men bo'lib qoladi-ku. Mayli, shuni ham ko'rib ketaylik, bo'lmasam. O'zi hammasini deyarli ko'ryapmiz. Darsimiz lekin sal uzoqroq bo'ladi, mayli endi. Iloji boricha hammasini ko'ringlar. Endi mana qarang, position fixed emas, sticky qilib qo'yamiz. Sticky. Top 0 ajratadi. Tushirganim sari. Xo'p, top 0 qilmaymiz-da buni. O'z 0 qilib beradi bizga. Hozir bu sal pastroq degan, mayli. Chunki yuqorida emas-da bu. Yuqorida ozgincha tekst joylashtirishimiz kerak ekan. Undan oldin ozgincha. Qanaqadir H1 endi larin deymanda 30 ta ajratib beradi. Mana yuqoridan ajratildi, qaranglar. Endi pastga tushiramanda. Ana yuqori mana bu menyum yopishib qolish kerak yuqoriga. Hozir nimaga bunday bo'lyapti? Sticky qildik, demak UL-ga. UL tagiga sticky qilib qo'ydik. Hazir shu veb ketdi. Top 0 qo'yishimiz kerak. 0 qilmamiz, uzr.
Bitti. Top 0. Stik yine silebilen onun gider skor geldi. Yani nokta mı? Böyle. İnişliydi kareli. Yani görse. Hani yapış bağlı. Ben aşık aldım. 3 gelişler ismi kumbul edin. Hop. Ben aldım. Şimdi bir yağın navigation barlarda biz kendi halatlarını uçuratamız. Responsive halatlarını hem kuramız. Bunu ameliyatı kuprak kuramız. Responsive de. Hazır şu silahı düşünürlü buldu. Şimdi drop down elimitler götürmüz. Drop down kampanyalar kendi halat buladı bizde. Demek bunlarla biz urgan çıktık. Gelin şunlarını hamasını kemi top koyma. Abi tek istemeyem kemi dolama. İyi yukarıdaki uyel ve malumatlarını kemi top koyma. Böyle. Şimdi bunu içeri tırağlayalım. Gözümüzü kulaya buluştun. Böyle. Ve menü noktası sizki ötüp bunu hamasını kemik olamam. Çünkü bitti başka kod yazmamız lazım. Devam et bitemiz. Şimdi sizinle sessizini drop down komponentini kurutamız. Drop down'da bu her kıl kola tekiliş mümkün. Bizde tekstte yakınmasa menülerde iyi rasmlarda yankı iladı. Başka kıymetlerde makarayım. Tekste ne bulamam? Kursordan olur gelmekte hello world siz keçik yaptı. Yani bu ana kadar tül tip var ki tül tip görgenlik ki siz bilen. Şuna kadar sesini hem beceriydi. Drop down menüye geliyordu şey, bana bitti onun menüler çıkadı. Rasımda üstü yol görebiyen bir şey bana. O hakkında tül olarak malumatı çıkadı. Bana şu halatlar için hem işletiledi. Hop. Ve tügme arkalayan işletsek böyle de yani tügme. Tügmeden menüler hasıl kılamız. Şimdi gelin bana şu tügmeliydi kuransız bilen birinci. Tügmeliydi görebiyen bir şey. Hop. Demek HTML failimiz götürmemiz. Dastap. Birinci ne kılamız? Birinci div açılamız. Divinde divin içiye bir de tügme yani button drop down diyen bir de tügmeliydi olamız. Ve onun içindeki elementler link. Ben şunu görüşeş. Elementlerini görüştürmemiz. Hop bana link. Link 3 şunu görüşeşlerim. Drop down content kısmında. Demek dastap birinci klasa yaratı olama. Drop down. Klasa yaratı olsam. İçiye bir de button yorama. Button içi de hem de class. Bu drop bitti end koysam klasını. Ve o menüsü değil mi bu sen? Aytaylı kilin. About'u koyamaz. About'u koysak. Ve şimdi button içi de. Button içi de yaratamaz. Drop down content yaratı olamaz. Drop down content klas yaratı olamam div yaratı olsa demek drop down content yine lafaklıken klas normal bir sizde bulalım farkı yok şimdi at'ye 3'te yazamam at'ye orkaldi demek 3'te menü çıksın bizde demek bana uzun yaratı olsak birincisi link link bir bulsun şimdi şundan bizge 3'te geriye bir şey şimdi copy bir scroll ama 2 madde demek bunu link 2 koyamam bunu link 3 koyamam evet, saklasak bana bu halatı kötü işgilemez şimdi bunu css bölümümüzü götür demek stil verişini boşlayalımız demek dasıp birinci kaysi stil bir kuramız. Birinci biz drop down uzge drop bitti enge biramız drop bitti en yani baskenimizde birinci halat tükme gibi biramız yani tükme uzı rengi kanı kabul edi ve text rengi padding şimdi yaşaş malumatlarını bir alamız karayın az bize tükme karayın çınçı alıp örgenimizde o kursor pointer bu mu yaptı şunu hem inovatörlüğü de demek drop down diyemem yok. Birinci oranında drop bitten'i uzatırız. Drop bitten. Demek bunu içine dersle color veremem. Yani text'in rengi ok veremez. Background color gibi kıymet verebilmişsek biz red veremez. Kızı verip versek
Onun içindən padding verəmiz. Padding keling 16 piksellərə çıxanda qalıb olar. Və font size, yəni onu ölçəmi. Ölçəmi qancə versək? Hə, məli, onu 16 piksel tutmayız. 16 piksel. Kursoru çıxınca onu borgəndə pointer vasitəsini bacarsın. Pointer. Mənə. Mənə qalat geldi mənə. Gözləm, çıxınca onu borgəndə şıxalat bilə yaptı. İndi bunu borderına ötəşəyəniz. Borderına qalat qoyamız. Buna bardım botunu, borderını uzunu. Ne yapalım, şey. Çalacak benim. Ha, aparat geldi. Gözlem. Hop. Şu kalaki geldi. Demek ki border ne yapıp koyduk. Font size'ini verdik. Bunu arka fontuna verdik. Demek text'e about'ı koyduk. About drop btn'ı koyduk. Gel uzun olsun. Xo'p. Demak, bu bo'ldi. Endi biz qaysi klassga beramiz? Biz drop downni o'ziga beramiz. Ya'ni bu qaysi? Bu drop down deganimiz umumiy div uchun. Umumiy div uchun qiymat beramiz. Demak, uni holati, position'i relative bo'lishi kerak. Display inline block qo'yishimiz kerak. Abetdan demak, drop downni copy qila olaman. Asosiy CSS'ga o'tib, klassiga qiymat beraman. Demak, birinchi o'rinda position. Position relative uchun va bizda display inline block qo'yamiz. Ya'ni to'liq qatorga joylashsin. Inline block. Saqlasam. Mana shu holat kela oldi. Ko'rsam. Relative hali bilmaydi. I keyin o'zgartirganimiz kerak bo'lar. Uni qaytadan ochib olaylik. Yangilanishi uchun. Mana. Xo'p, endi qaysiga? Biz drop down contentlarga beramiz. Ya'ni, hozir biz display naqd qo'yishimiz kerak, ko'rinmasligi kerak. Mana bu yerda ko'rinyapti-ku, link 1, link 3 lar. Shuni ko'rinmaydigan qilib qo'yamiz va positionni offset qilib qo'yamiz, ya'ni ichiga joylashtiramiz. Biz siz bilan positionlarni ko'rgandik-ku, display relative keyin absolut qiymatlarni ko'rgandik. O'shanda mana shu holat bo'lgandi. Buni ko'ramiz hozir siz bilan. Xo'p. Endi demak drop down content demak men drop down'imni kopya qilib olgandim. Mana bu yerda content deb yoza olaman. Content deymanda qiymat beraman. Demak display dastlab nam qilib qo'yamiz. Nam qilib qo'yamiz. Undan oldin position berishimiz kerak. Holat qanaqa bo'ladi? Position bizda absolut bo'ladi. Chunki ichidagi element dastlab absolut bo'lishi kerak. Ko'rsam yo'q bo'lib qoldi. Display namda yo'q bo'lib qoldi. Lekin positioni absolut qoladi. Va orqa rangga beraman. Mana bu orqa rang keling shuni copy qilib olsam. Saqlasam. Hali orqasi ham ko'rinmaydi. I hali yana boshqa qiymatlar berganmiz, biz ko'rinib qoladi. Va uni demak drop down content ichidagi orqa fondi shu bo'ldi. Unga rang ham berib qo'yamiz. Rangini qanaqa qilib qo'ysak? Blue qilib qo'yamiz keling. Ko'p qilib qo'yamiz. Va z index 1 qilib qo'yishimiz kerak, chunki z indeksi bilasiz, u ustiga chiqib olish uchun, ya'ni orqada ko'rinmasligi uchun 1 qilib qo'yamiz. 1 qilib qo'ydik. Bo'ldi. Endi bizda min width degan demak propertimizdan foydalanamiz. Min width bilasiz, mana hozir chiqqanda drop down chiqyapti-ku. Minimum qanaqadir nechidir pikselgacha joylashtirib ber degan ma'noda keladi bosganimizda. Hop. Demak, min width deymiz. Kengligini. Birizi 60 piksel bo'ladi. Bo'ldi. Saqlasak, hali bizga chiqmaydi. Buni yana qiymatlar berishimiz kerak. Demak, drop down contentga bera oldik. Drop down contentni endi A siga qiymat bera olsam. A, ya'ni linklarga. Uni rangni o'zgartiramiz, keyin paddingga padding beramiz va text segregationni olib tashlaymiz. Yine ben drop down content'i copy kıl olamam da içige, her birige A'ya kıymet veremem. Evet, rengini, biz rengini bir yandık ki rengini ben kül kılıp koyardım. Ben uçur koyamam. Bunu alıp rengi bir koyamız. Hop, hala yapışı koptu. Demek böyle gereğmez bana. Demek rengini verdik.
rangi şu kök rengi olsun. Şimdi onunla padding veremem. Padding. Hop, 12 pikselge gelin 16 piksel olsun. 16 piksel. Hop. Demek. Şimdi text decoration ne koymanda display block koyam. Text decoration lan. Ve display block block olsun. Block block olsun. Demek block. Gördün mü? Hala görmeydi. Şimdi ingi halatlarda hover vergenizde görünürler. Hop. Demek biz hover vergenimizde ama çınçan baskenimizde o kandı halat bulsun. Orka rengi uzgarış gerek ona. Dropdown kentliğinde her birge linklerine içindekilerge renk veririz. Ben şu rengi olaydı bulmasam ki link. Dal kuzur rengi halat buladı. Demek ana shu holat bo'lsa sabrlik hali yo'q. Endi hover berganimizda rang o'zgarish kerak va ikkalasini hoverda display block bo'lishi kerak. Ya'ni drop down va drop down contentlarda uchta ham muhim. Masalan chiqmaydi ichkarida qarang. Drop down mana birinchi klassimiz uchun, ya'ni umumiy div uchun, mana drop down uchun biz display block qo'yamiz qachongiz chiqincha olib borganimizda. İyi drop down kentinde o'zi qora rang blok bo'lsin degan maqsadda ishlatiladi. Men ishlayman. Ko'rsam. Mana shunga keladi. Buni juda ham bu muhim narsa. Eng asosiysi shu. Display blok qilib beradi bizga. Masalan ishlamaydi. Drop down kentlar bularni keyin yana o'zgartirsangiz ham bo'ladi. Rangini yo boshqa ranglarni o'zgartirsangiz ham bo'ladi. Mana ko'rsam. Demak, shu holatga mat ana qilsa bo'lar ekan. Demak, link 1, link 1, link 2 va boshqa holatlari. Xo'p, bu demak drop down content drop down element uchun dastlab xususiyatlari bo'ldi. Xo'p, mana. Ko'rsam? Bo'ldi. Demak, mana shu holatda biz berishimiz mumkin ekan. Faqat button uchun berish shart emas, uni a link orqali ani ichida bersak ham bo'ladi, mana. Hozir bu menyularda bersak ham bo'ladi. Buni o'zlaringiz bemalol mana shu komponentda qismda ko'rasiz deb bo'ladi. Keyingisi image gallery. Bu image qism qanaqa rasmlarni biz masalan shunaqa kartlarda kelib qoladiki, uni description ni berib qo'yadi. Description ni beradi. Keyin mana bosqalaringizda katta holat keltirib beradi. Mana shu holatlarni ko'rgansiz saytlarda. Shuni ko'ramiz aslida. Hop. Bu qanday bo'ladi? Demak, dastlab bizda rasm kerak bo'ladi. Bugungi darsimiz uchun rasm kerak bo'ladi. Hop, mana bitta rasm olaman. Demak, CSS darslari 9-darsimiz uchun bitta rasm joylashtirib qo'yaman. Bo'shatmas. Endi rasmimiz bor edi. İçidekini görelim ki 8. derse bu arada durasın. Şunu koyup koyamam. 9. derse taşa koyamam. Demek Google'da indi rasmımız var bizde. Karın. Biz neşte de rasm çıkarışımız gerek. Biz indi hamas için çıkarışımız şart demez. İki test için kuramız kalas. Şuna ile iki test için kuramız. Birinci ben div yarat olamam. Divde bu gallery degan bir class yarat olamam. Çünkü u o'zini blok bo'lish uchun. Va unga bitta a link beraman. A link ichida esa rasm joylashtiramiz. Xo'p, bo'lmasa boshladik. Drop downlarni o'rgandik. Mana bu CSS qismini men comment qilib qo'yaman, chunki bizda a elementlari bor edi, o'zgarib qolmasligi uchun. Yo'q, o'zgarmaydi, chunki o'zini class bor, bo'ldi. Xo'p. Boshladik bo'lmasa. Birinchisi gallery deyman. Class yarata olamiz. Gallery degan class. Gallery. Hop. Gallery degan classning ichida a link beraman. A link qanaqadir chiqadi. Va unga target ham berib qo'yaylik. Chunki target bilasiz nima? Blank qilib qo'yishimiz mumkin yoki bo'lmasa boshqa qiymat olishimiz mumkin. Target degan attribut bo'lsa blank qo'yamiz.
va uni ichiga image joylashtiraman. Rasm joylashtirsan, source da images ga biz rasm bor. Images ga. Xo'p. Nimagadir chiqmadi. Hozir. Ha, endi chiqdi. Mana. Xo'p, mana rasm joylashtira oldim. Kursorni olganimda o'zgaryapti. Ko'rsam. Demak, gallery ga rasm joylashtirdik. Birinchi target berdik. Va qaranglar. Bizda href bor edi-ku, a linkimizga. O'shani o'ziga ham rasmni o'zini joylashtirib qo'yishimiz kerak va uni vidsini aytmay qo'yamiz. Keling, 600 ga 400 qilib qo'yaylik, mayli. Mana refni o'rniga men rasmni o'zini link qilib qo'yaman, mayli. Va bu bo'ldi. Endi pastdan uni description yozaman. Buni desk deb qo'ysak, description. Description deymizda qanaqadir ma'lumot shu rasm haqida qanaqadir ma'lumot 7 ta so'z usul mana o'ta olaman ko'rsam mana shu holat bo'ldi bosganimda katta qilib beradi refda endi bu tushunarli bu bo'ldi endi biz mana bu holatlarga e'tibor olishimiz kerak dastlab buni width bilan kengligini beramizmi uni kengligini mayli beramiz. Hop, vidsni 600 qilib qo'yaman. Hop, 600 qilib qo'ysam, heightni 400 qilib qo'yaman. Heightni bunga berib qo'yamiz, uzr. Vids uchun 600 balandligi 400 qo'yamiz. Mana. Sal kattaroq bo'ladi, ko'rsang. Bu bo'ldi. Endi va endi men.css ga o'taman va uni stillarni berishni boshlayman. Xo'p, dastlab nima qilamiz? Qarang, gallery class uchun biz marginlarni va uni borderni berib olamiz. Xo'p, va uni kengligini ham bera olamiz. Bizda endi bitta rasm bo'ldi. Mayli, bo'lmasa bitta rasm qiladigan bo'lsak, keling shuni bitta rasmni o'zini ikkita keltira olaman. Faqatgina bizga gallery'ni class o'zgartirmasak bo'ldi. Description ham u shart emasaga bo'ldi. Bo'lmasa qarang. Menda hozir bitta rasm bo'lgani uchun, mana shuni shunday copy qila olamanda, pastdan qo'yib qo'yaman. Saqlasam, ikkita bo'lish kerak. Mana, ikkita bo'ldi, ko'rdingizmi? Bo'ldi. Endi biz bemalol mana gallery class uchun berishni boshlayman. Gallery class uchun dastlab nima qilamiz? Hop, margin beraman. Margin, ya'ni bir-biridan qancha ajratsin? Ikkita rasm-ku bizda 5 piksel ajratib bersin, yuqoridan pastdan hamma joydan. Va unga border beraman. Border. Yo'q, border topamiz. 1 piksel solid yozcha mana F1dan yopaylik. Hali durangroq holat bo'ladi mana. Ko'rsam, faqat vidsini bermadim buni, vidsini ham berishim kerak. Bo'lmasa o'zini egallab olyapti, to'liq joyini egallab olyapti. Shuning uchun buni oldin olish uchun vids bir qo'yishim kerak. Vidsini 180 piksel berib qo'yaylikchi, qanday bo'ladi? Vidsini Hop. Demak, 160 piksel beraman. Saqlasam qanday holat? Mana 160 ko'rsam, 160 pikselga egalab oldim. Joyi ham tushib qoldi. Xo'p. Demak, uni kengligini, balandligini berdim. Xo'p, bo'lmasa davom etamiz. Endi. Xo'p, davom etamiz. Demak, biz floating element bermoqchi edik. Dastlab yodimizga tushsak, mana. Float left top qo'ydim. İkkita rasmni yonma-yon keltira olish uchun. Voy, nima ustiga qoldi bu? Bu ustiga chiqdi chunki bizda margin juda ham yuqori bo'lib ketgan. Buni hisobiga. Hozir mana gallery qismi uchun mana marginni, margin top beraman. Chunki buni ustiga chiqib ketdi deb qolayapti. Hop. 100 piksel pastga tushsin. Pastga tushish kerak.
Bo'ldi. Pastga tusha oldi. Juda ham sekinroq ishlayapti nimagadir. Mana. Pastga tushib oldi. Endi rasmlar nimagadir ustma-ust tushib qoldi. Lekin nima uchun? Xolda deb qo'ygandim, kengligini 160 bergandim. Vitsini shu holatda berib qo'ydik. Hop, mana vitsi 600 bo'ldi, height 400 bo'ldi. 600'ye 400. Hop, mana. Davom etib ketamiz. Gallery uchun berdim va uni gallery hover bo'lgan holatini ham beraman hozir. Ancha hozir nimaga shunaqa bo'ldi. Ha, mana bu descriptionni ko'proq qilishimiz kerak ekan. Larimni ko'proq qo'yamiz. Mana larim deymanda 50 ta so'z joylashtiraylikchi. Otni bog'la olamiz. Mana qanday holat bo'ladi? Ha, baribir shunga tushib qoldi. Aynan. Buni o'zgartirmaymiz. Qolsin joyida. Demek bu kengligi nima uchun float left berganda mana bu yerda 160 bergandim. Rasmimiz ham juda ham katta ekan o'zi. Shuning uchun so'mayapti. Mana 600 beraylik chiroyli. Voy, 6000 berib yubordim. 600 deb qo'yamiz. Mana endi to'g'ri bo'ldi. Ko'rsam, rasmga ham bog'liq-da, u rasm juda ham keng ekan. Hop, mana mana bitta border bor, sal ko'rinmayapti. Border bor ichida. Bo'lmasa, buni vitsini o'zgartiraylik-chi. Mana bunda bosganda chiqib keladi. Ha, mana mana buni vitsini sal kichiroq qilamiz. 400 400 ga 300 qilib qo'yaylik shuni. Mana o'zgartirib chiqaman 400. 300. Ana sal kengroq bo'ldi. Endi bir-biridan ancha ajrata oldik o'zimiz. Uni ajratmasangiz ham bo'ladi, farqi yo'q. Hop, demak bu bo'ldi. Biz endi unga gallery sifatida hover beramiz. Ya'ni mana olib borganda qarang, rang o'zgaryapti. 7-7 ga ham bu sal kengroqga mana shu border radiusini olaylik. Mana shu, demak, rangni olamiz. Hop. Gallery'de hover bergende qani qanday holat bo'ladi? Demak, mana bu kopya qila olaman, gallery'ni olamanda. Hop. Mana qarang. Gallery'ni hover qila olaman. O'zini kopya qilsam, hover deymanda. Mana. Va mana bir rangni qo'yib qo'yaman. Ya'ni borderini o'zgartiramiz. Ko'rsam, sal o'zgaryapti rang. Bizda rasmimiz juda ham katta bo'la oldi. Hop. Bu nimani hisobiga bo'ldi? Endi 600 berib qo'ydik, buni kengligini juda ham keng qilib qo'ydik. Va mana bu rasmlarni ham kichkina qildik. Bo'lmasam, bitsini keling kichraytiraylik, yonma-yon sizda ko'rinsin juda ham. Qani qanday bo'ladi? Oh, yana ustiga chiqoldi. Kenglik berishga juda ham bog'liq holatlar tush keladi. Turiz berelim. Ha, mana endi yaxshi bo'ldi. Mana ko'rsam. Qancha olib borganda havro o'rib o'zgaryapti. Hop. Demak, bizda text decoration mana bu yerda o'rtaga keltira olsangiz ham bo'ladi. Endi gallery'ni image qismiga bosganimizda keng bo'la oladi-ku, mana qarang, kattaroq chiqib qolyapti. Mana shu holatini ko'ramiz endi. Description uchun ham berib qo'yaylik, description paddingini ham beraylik shuni. Demak, deskimizda uni paddingi. Hop, qancha beramiz? 15 piksel beraylik, mayli. 15 piksel va text align center, ya'ni o'rtaga joylasha oladi. Mana. Mana endi yaxshiroq bo'ldi, ko'rsam. Endi biz nima qilamiz? Gallery klassini olamiz. Gallery klassini ichidagi image-ni kengligini 100 qilib qo'yamiz. Gallery'ni copy qila olaman. Pastga qo'yamanda qaysiga? Image, ya'ni rasmga.
Nima bersin? Vidisini 100% qilib qo'yaman, ya'ni kengligi 100% dan bosganda chiqadi-ku. 100% bo'lsin va uni balandligi auto qilib qo'yaman. Auto holatda joylashtirsin. Men endi bosganimda qaraylik, katta bo'lib chiqaman. Ko'rsam. Demak, bu ham bir image gallery bilan ishlash komponentlarimizdan bu biri hisoblanadi. Mana shu holatdan uchrasangiz bo'ladi. Responsive holatlarda qanday qarang? Responsivelarda ham juda ham ko'p ishlatamiz buni. Mana bosganimizda kattaroq bo'lib chiqadi, ko'rasiz. Bu after before komponentlari orqali ham media orqali ham ifodalasangizda bo'ladi. Mana men o'zgartirganingizda rasmni o'zi qanday holatlarga tushib keladi? Pastga tushib ketyapti, grid bo'lyapti. Bu responsive mavzusini o'tganimizda o'shanda ko'rib ketamiz sizlar bilan. Demak, bugungi mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hammalaringizga rahmat. Keyingi darsgacha uchrashguncha sog' bo'linglar.